Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Kimga uchinchi пояса diska kerak bo'lsa, turishini 140 dollarga baloni bilan berib yuboramiz. Aloqaga chiqib kelaverasizlar. Holatlari yaxshi holatda, просто yuvish kerak. O'zlariga to'rtta to'rtinchi пояса jim yozuvli diskamizdan qo'yib berdik. 205 ga 65 15 Arevo balonlarimiz. Kimga shunaqa sifatli diska balonlardan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqib kelishlari mumkin. Arzon narxlarda ishlaringni chiroyli qilib, sifatli qilib bitkazib beramiz. Yangi disklar, рабочий diska, disklar hammasidan bor. Kelaverasizlar, chiroyli qilib, sifatli qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan. Kelaverasizlar, akalar. Nomerlarimni yozib qoldiramiz, aka, nomerlarimizni. Nima qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib, so'rab surishtirishlaring mumkin, akalar. Sog' bo'linglar.